çünkü Allah'ın inşallah bir şey yaptı. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, hurmatli qadri baland obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, sizlar Bahromus kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bahromus kanalidan kamina ishi bu Bahromjon, ya'ni bizda yangi novi kontent. Suv nasoslar, ertalab bir suv nasosini yurgizgani boruvdim. Uni ko'rsam, aytdi yangiliklar ko'p ekan, bir odamlarga foydasi tegadigan, kim uchundir foydasi tegadi, kim uchundir tegmaydi. O'zingiz ko'rib, o'zingizga kerakli ma'lumotni olib olishingiz mumkin. Qisqacha gapirib o'tib ketganman. U yerda, ya'ni vaqtim tig'izroq edi. Qaytishim kerak edi tezroq, shuning uchun o'rtacha bir 5 minut video olganman. Tezda-tezda gapirib nima qilganman? O'sha orasida e'tibor berib nima qilishingiz mumkin? Ya'ni Xoroz bo'yin deganman. Xoroz bo'yin de bo'lib degan joyi nasosdan bir 15 sm balatda turishi kerak. Ag'dan suv o'chirilganda orqaga qaytadi. Uji klapan ish bermay qoldi deylik. Misol uchun yopib turadigan klapan ish bermay qolsa, uni o'sha xoraz bo'yindan bu yoqda 4 metr 5 metr joyda suv qoladi. Nasosni kulchat qilganingizda, o'sha 4 metr 5 metrda suv olib chiqquncha uji o'sha zabrdanmi, zakandanmi, kanaldanmi nimadir bo'lsa, o'shani tortib chiqib davom etib ketaveradi. Su bo'lmasa o'ng'ib yurmay, su tortmay qoladi. Shuning uchun o'shuna xoraz bo'yin qilishadi. Tekis klapanlari ham bor. Prosta ag'da nasosga kuch keltirish mumkin. Podyom balat 25-30 metr balatlikda podyom. O'chirganingizda shu orqaga bir kami bir 3 tonna kuch bilan orqaga uradi. O'shanda nasosni aybi sinib ko'chib ketish ehtimoli bor, chunki çugun narsa bo'ladi. Çugun bilasiz sinadi. Suvarga ham tashtiqi bo'lmaydi, qiyin. Chugun elektrodlar var, ularda ham qisa bo'ladi, prosta. Shuning uchun tuya bo'yinli qilinadi. O'chiradi, suv tushib ketadi, qoladi. Bo'ldi, oson bo'ladi. Keyin yana bitta ayda borib ideyani ko'rdim. O'zim ham buni ko'rib xulosa chiqib, o'zim ham o'rganib oldim. Ya'ni kardan deydimi, mashinani nimasi? Prinsiplarga qo'yiladi. Uji kardan, kardan deb bilaman men ko'proq. O'sha narsani kaltaroqini qo'yishibdi nasosni o'rtasiga. A, tak center. Centerni nima desa bo'ladi? Centerini misol uchun bu nasos bilan kundan o'rtasida, suv chiqaradigan kundan o'rtasida zazor bo'lsa, 1 sm agar 1 sm motor balat bo'lib qolib, yo'q bo'lsa 1 sm bu kunda baland bo'lib qolsa suv chiqaradigan nasos. U darajeni hosil bo'ladi. Darajeni. Ya'ni pachmlik bo'ladi, tagi ko'chib ketadi, ayti ko'chib ketadi. Qo'yingki motorni ham kuydiradi, ham yo'q rasvo qiladi. Shuning uchun kardan qo'yishyapti degan. Kardan uji bilsangiz, sal qishiq bo'lib ham aylantiraveradi, yonbosh bo'lib ham aylantiraveradi. O'zim ham ko'rib xursand bo'lib ketdim. Shuning uchun o'ta mushni chiqibdi. Ko'rdim. Xullas, video davomida kuzatib boring. Ya'ni davomida ko'rishingiz mumkin, uji rezinka qo'yishadi, rezinka. Rezinkani qo'yganda ham uji 1 sm, 2 sm, 1 mm, 3 mm, 5 mm shunaqa atrofida zazorda olish mumkin, lekin u o'ta mushni ekan. Shuning uchun ko'proq kardandan foydalanishingizni tavsiya qilaman. Qo'yadigan akalarimiz hammaga rahmat, bizni kuzatib boring. Albatta videoni tomosha qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiraman va rozi bo'lib qo'yishingizni so'rayman. Hammaga rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlab turing. Boshqa ijtimoiy tarmoqlarga ham podelitsiya qilib qo'llab-quvvatlab, like'ni bosib tursangiz, men xudo xolasa
sizlarga ulashaman bundan-da qiziq kontent va videolarni. Hammaga rahmat. Albatta video yoqsa like, yoqmasa dislike. Kommentariyada o'z izohingizni qoldiring. Nimadir yozib chiqating kommentariyaga, cho'maganda ikkita yozsa bitta. Juda ham xursand bo'laman. Hammaga rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Mana hurmatli do'stlar, nasos stansiyadaman. Ya'ni bir kamida bir 10 ta 15 ta 10 ta mi 5 ta mi katta nasoslar bor. Shu joydaman. Hozir sizlarga hammasini bir boshdan ko'rsatib, nimaga bunday qilishgan bir boshdan tushuntirib boraman. Mana pastga tushib ketyapman, va xolasda. Mana nasoslarimiz. Bu nasosni zapravka qilish uchun katta yo'ngiz. Zapravka bu yerda krayniklar bor, krayniklarni ochsa katta nasoslarni zapravka qiladi. Hammasini. Mana nasosimiz Bolgarskiy. Mana sentrovkasini center chiqaraman degan akalarga misol uchun nasos qo'yib turgan paytda mana bunday kardandan foydalansaring bo'laveradi. Pachimlikda bu tomondagi pachimlikni o'ltirmaydi. Bu ishlaveradi. Bu kardan pachimlikni o'ltirishga yo'l qo'ymaydi. Sentri chiqaveradi. Hozir bu mana uni ham nima qilishgan? Hozir mana bu nasosimiz 500 talik nasos. 500 talik katta nasos 500 litr chiqaradi sekundiga. Hozir buni kichkinaytirib 200 talik qilishgan, kirilchatkasini kesib. Hozir 55 kilovatli motor qo'yishgan. Obrot 750 kilovati uji nima? Turba 500. Hozir mana bu tomonda ko'rib turibsiz, pastda klapani bor. Buni xoraz bo'yin deyishadi. Xoraz bo'yin. Buni suv qaytganda buni ichida suv qoladi, uji klapan ga kuch kelmaydi. Suv qolatda tushib ketadi suv. Ma'lum bir miqdorda tonnalab suv quyilmaydi. Ozroq suv quyiladi. Mana hammasi shunday qilingan. Mana bu ham xuddi mana bu yerga katta qo'yilib, bag'i kichkina bu zapravka hisobida qishda muzlab qolish uchun hali qilib krayniga bor to'kib tashishadi buni. 500 talik. Mana hozir bu nasos yurgizdik. Juda dabdala bo'lib ketgan ekan bu. Samodelni kunda Qo'qonda ishlab chiqariladi bu samodelni 200 talik. Bu mana qo'sh. Qo'sh kirilchatka deyiladi buni mana. Bu bu ham shunaqa 55 kilovat. Obroti shu 1000 ekan buni. Mana nasos stansiyasi shu. Bunisini ko'ring, mana u yerda aytganimdek kardandan mana qilingan. Hech qayerga kuch kelmay ishlayapti, zo'r ishlayapti. Bu ham xuddi shunaqa. Bunda suv promoy tushib ketadi. O, og'idan zapravka qilish kerak. Bu nasos mana ko'rib turibsiz, bu nasosni ham katta nasos. Hozir bu ham mana xoraz bo'yin deyiladi buni ham 500 talik. Bu yerda hozir bu ham katta mana zabirdan suv tortilyapti. Hozir endi yuqoriga chiqib buni ikkitasi 1 kilometrga tortilgan. O, aytganim shunga o'xshash mana shunga o'xshash sensorli nima chiqqan faza zashitnik mana ko'rib turibsiz amperni ko'rsatib turibdi. Bunga ham qo'yilgan mana bunga ham qo'yilgan faza zashitnik shunaqa ishlashi zo'r. Hamma nasoslar mana ishlab yotibdi cho'tki bo'lib.
aytganimdek nimasi cho'tki. Bu 160. İkita transformator ishlayapti bu yerda 160 dan. 200-320 kilovat. Вообще soatiga sarf bo'lib yotibsiz mana. Mana hozirga chiqayotgan turgan suvi. Sarf suv. Mana buniki. Hozir qo'yganimiz. Bu mana pompasdan chiqib 1 km uzoqlikka ikkita nasos ketgan. Ularda ham mana obratni klapanlari bor. Juda zo'r mana bir ariq suv oqyapti. Katta emas. Rasxoti. Bopta şef. Hop. Ha. Ha. Assalamu alaykum. Ha, tuzumsiz? Assalamu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, o ketgan 1 km.